Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Talablarga binoan mana mebel do'konlariga keldik. Hozir narx-navolari bilan barisi bilan tanishib chiqamiz. Ana unda ketdik. Bir odamlik spalnilarimiz. Her xil turlardan. Bulardan ham har turlari bor deydi. Razmerlari standart 2 metrmi, 1.90 2 mi? metr 1.90 shu razmerda beradi. Necha so'mdan ekan bularning narxlari? 950 bo'lsa mana birinchida to'g'ramiz. Aha. Aslan ochiladi. Narsa qo'ysam bo'ladi. Dastlabkisi bor ichida. Mana keyin bunamiz bor. Matrasli qiydi. Aha. Biz 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm. Bunamiz machalki beradi. Berimiz 1 million 200 ming so'm. Ama machalkalar. Buni ham asta ochiladi. Narsa qo'ysa bo'ladi. Bulardan 2 metr so'm. Mana aksiyetlar. Oqsivetlar ham bor. Ajoyib. Zakonli. Yotganda belda o'rtmaydi bular. Bunamiz ham 1 million 200 ming so'm. Buni ham asta ochiladi. Şimdi sefidan bor. Bu uzunluğu 2 metr. 2 metrlik ekan. Bu neylari qalin buni. Machalkalar bo'lsa. Keyin bosh shundan ochiladi buni. Ha, boshcham ochiladi. Kichkina seyf desadan bo'ladi ekan. Yergimiz 950 ming so'm. Mana. Bu kadar narsa qo'ysa bo'ladi aslida. Buning ham seyflari bor ekan, kichkina. Qilib beramiz buni. Bu bir xil. Yergimiz 1 million 200 ming so'm. Buni ham asta ochiladi. Buni ham har xil stetkisi bor. Seri korishniy har xil stetlari bor. Mana buni so'nggi kichkina detskimiz necha so'm bu? 1 million 200 1 million 200 ming so'm. ming so'm ekan. Karolskiy deydi u. Ajoyib matraslar ham. Buni tortmalar ham bor menakay. Bunisi 2 dona tortmasi bor ekan. 1 million 200 ming so'm deydi, kelishilgan narxlarda bo'ladi, xudo xolasa. Telefon nomerlarini va manzillarini videoning oxirida tushuntirib o'tib ketaman. Video agar foydali bo'layotgan bo'lsa, bir dona like va obuna tugmachasini bosib qo'ysangizlar yaxshi bo'lar edi. Kuxonniy uголоklarimizga o'tamiz. Mana komplekt holati, stoli, 2 dona kursisi va divanlari mana 2 metrga 1,5 metr. Bu yoq 2 metr, bu yoq 1,5 metr. Mana. Aslan ham ochiladi buni. Narsa qo'ysa bo'ladi. Aslan ham ochiladi ekan. Kachitasi zo'r. Keyin mo'shi materialdan ishlangan. Bular rastetkalari har xil bor. Narxi necha so'mdan buni? Narxi 2 million 100 ming so'm. 2 million 100 ming so'm. Buni kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Mana modelimiz bor. Bu yerda yostiqcha qo'yib yetilgan. Bularimiz 2 million 300 ming so'm. 2 million 300 ming so'm. 2 metrga 1,5 metr bo'ladi. 2 metrga 1,5 metr. Buning ham kursilari bor, отдельный. Mana boshqacha svetlar ham bor. Boshqacha ranglari kerak bo'lsa, boshqacha ranglar ham topiladi. Mana bunday svetlar ham bor ekan, mana. Ajoyib, ko'zga tashlato'g'on. Narxi shunday buning ham. 2 million 100 ming so'm kelishtirib beriladi. 2 metrga 1,5 metr. 2 dona kursisi bor. Ajoyib. Stoli bari komplekt ichida hisoblanadi. Mana bunday svetlar ham bor. Pullar olsangizlar, bir kuxnaga nega qo'yib qo'ysangizlar ham zakonniy, cho'tki, yumshoqqina. Har turli sveti bor ekan. Komplektda qisqacha qilib tushuntirganda
Sidineler var. İki dana kursisi var. Bir dana stolu var. Stoluncha qanchalik bu? 1.20'ga 80. 1.20 ga 80 ekan stoli. Kelsangizlar har turli rangidan bor. Bemalol tanlab olaverasizlar. Mana bunday svetlaridan ham bor. Mana uгологimiz uzunligi 3.30 ga 2.30 mo'shi materialda. 2 dana rumchkasi bo'ladi. Rubletkasi. Bahasi 5,5 million so'm kelishtirib beriladi. Hamma yeri mo'shi material. Buni high-tech varianti. Bunisi 6 million so'm. Buning ham razmeri 3.30 ga 2.30. Burada ham 2 dana pufigi bor. Material ham mo'shi. Mana shuni молочный sveti bu yerda turgani. Ulam shu razmerda 3.30 ga 2.30 chap bomb bo'lib tushaveradi. Qalasangiz bu yerga qo'ysangiz ham bo'ladi, bu yerga qo'ysangiz ham bo'ladi. O'zgaraveradi. Bahasi 5,5 million so'm. Manzilimiz Alayskidan kelaverishda chap qo'limizda mebel deb yozib qo'yibdi. Mang'it Dehqon bozordan kelaverishimizda o'ng qo'limizda bo'ladi. Mana mebel deb balandinda yozib qo'yibdi. Ikkinchi etajida joylashgan berisi. Mana shu xatarda mana kelaverasizlar.